Xitoy raisi Si Zinpin Pekinda Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon bilan muzokaralar o'tkazdi. Ikki davlat rahbarlari strategik sheriklik, iqtisodiy hamkorlikni mustahkamlash va mintaqaviy xavfsizlik masalalarini muhokama qilishdi. Tojikiston va Xitoy kompaniyalari o'rtasida umumiy qiymati 8 milliard dollardan ortiq bo'lgan 50 dan ortiq investitsiya va hamkorlik shartnomalari imzolandi. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon va Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Zinpin o'rtasida bo'lib o'tgan oliy darajadagi muzokaralar yakunida yangi davrda har tomonlama strategik sheriklik munosabatlarini chuqurlashtirish to'g'risidagi qo'shma bayonot hamda abadiy do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va hamkorlik to'g'risidagi shartnoma imzolandi. Hozirda respublikada umumiy qiymati qariyb 13 milliard dollar bo'lgan 300 dan ortiq davlat investitsiya loyihalari amalga oshirilmoqda. Ularning aksariyatida Xitoy kompaniyalari pudratchi sifatida ishtirok etmoqda. Tojikistonda sanoat, qurilish, xizmat ko'rsatish va xom ashyo qazib olish sohalarida 700 dan ortiq Xitoyga tegishli firmalar faoliyat yuritadi. Bularning barchasi Tojikiston iqtisodiyotini Xitoy kapitali bilan bog'laydi va Dushanbening Pekin siyosatiga qaramliligini oshiradi. Xitoy kreditlari Dushanbening tashqi qarzining katta qismini tashkil qiladi. 2011-yilda Tojikiston Xomirdagi taxminan 1158 kvadrat kilometrlik hududini Xitoyga o'tkazdi. Mutaxassislar Dushanbening bu qarorini Xitoyga iqtisodiy qaramliligi va 1 milliard dollardan ortiq qarzini to'lash zarurati bilan bog'ladi. Xitoyning islom va musulmonlarga nisbatan dushmanligi hammaga ma'lum. Xitoy Sharqiy Turkistonni xuddi yahudiylar Falastinni bosib olgani kabi bosib oldi. Musulmonlarga qarshi qonli va dahshatli qirg'inlardan so'ng Xitoy islomni Sharqiy Turkiston xalqi qalbidan yo'q qilishga muntazam va shafqatsizlarcha harakat qilmoqda. Xitoyliklar Sharqiy Turkiston musulmonlariga qarshi eng jirkanch zulm va repressiya choralarini qo'llashda davom etmoqda. Markaziy Osiyo mamlakatlari hukmdorlari Xitoyning musulmonlarga qilayotgan bu zulmlarini yaxshi bilishadi, lekin ular Xitoyni Uyg'urlar genotsidida ochiqchasiga qoralashga jur'atlari yetmaydi. Islom dushmanlari bilan do'stlashish va kofirlarning homiyligini izlash musulmon mamlakatlari hukmdorlari uchun sharmandalikka olib keladi. Agar Tojikiston prezidenti va musulmon mamlakatlarning boshqa hukmdorlarida aql bo'lsa, ular kofirlarni xuddi xurmo yeb danagini tupurib tashlaganidek rad etishgan bo'lar edilar. Biroq ular kar, soqov va ko'rdilar. Shuning uchun to'g'ri yo'lga qaytmaydilar. Musulmon mamlakatlar hukmdorlari kofirlarga sadoqat ko'rsatish xavfini va bu ularga bu dunyoda sharmandalik hamda oxiratda alamli azob keltirishini anglamadilar. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Ular mu'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutadilar. Ular o'sha kofirlar oldidan kuch-qudrat izlaydilarmi? Avvora bo'ladilar. Zero bor kuch-qudrat Allohnikidir.